Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomiz etek firmasida ishlab chiqarilayotgan boshqaruv relesi haqida. Oxirgi vaqtlarda elektr jihozlarimizni masofadan boshqarishga bo'lgan talab oshyapti va bozorda har xil yechimlar bor. Wi-Fi li avtomatlar, aqlli kontrollerlar va mana bunaqa relelar. Hozir mana bu relemizni o'zini ko'rib chiqamiz, ulanish sxemasini, smartfonga ulash hammasini. Keyin video oxirida o'zimni xulosamni va bu приборimizni plus va minuslarini aytaman. Relemizni o'zini ko'rib chiqadigan bo'lsak, bir fazali ko'rishimiz mumkin. 85 voltdan 240 voltgacha ishlar ekan o'zi. Toki 10 amper. Sizdagi yuklama 10 amperdan katta bo'lsa, qo'shimcha kontaktor olishga to'g'ri keladi. Mana bunday modulni kontaktor olib yoniga qo'yamizda, relemiz kontaktorga komanda beradi, kontaktorimiz yuklamamizni o'chirib yoqaveradi. Kontaktorni yuklamamizga qarab tanlaymiz. Bu haqda video bor. Kanalimizga kirib ko'rsalaringiz. Ko'rishimiz mumkin. Wi-Fi g'ulanadi, sim karta ketmaydi bu relemizga. O'zini ishlashi uchun faza nol ulanadi. A1, A2 klemasiga fazalar joy farqi yo'q, qaysi nol, qaysi faza bo'lishi. Xo'p, pastda klemasi 15 bilan 18 ochiq kontakt, 15 bilan 16 yopiq kontakt. Mana bu klemalari. Bir de knopkasi Wi-Fi'ni almashtirmoqchi bo'lsak, yoki boshqa smartfonimizga ulamoqchi bo'lsak, mana shuni mas kerak bo'ladi. Bros berishga. Bu indikatorlari. Mana bu yerda ko'rishimiz mumkin. Cross modulga ulaganmiz. Mana buni hozir to'kka tiqsak ishlaydi. Bunisi faza, bunisi nol. Endi tekshirganim yo'q, farqi yo'q. Xo'p, mana bu yerda relemizni o'ziga ulangan. Faza bilan nol ishlashi uchun bu yerda fazani olganimizda relemizga kelibdi 18-chi kontaktiga klemasiga 15-dan lampochkamizga boribdi. Mandagi hozir lampochka misolida ko'rsataman. Nolimiz esa to'g'ridan to'g'ri bu klemadan kelibdi. Sizdan bu klemalar joy almashsam farqi yo'q. Ha, aytgancha Telegramda kanal va guruhimiz bor. Kanalimizdan o'zlaringizga kerakli ma'lumotlarni yuklab olishlaringiz mumkin. Sxemalar, qo'llanmalar va hokazo. Guruhimizga esa o'zlaringizni qiziqtirgan savollaringizni berishlaringiz mumkin. YouTube da bir o'zim bo'lsam, Telegram guruhimizda menga o'xshagan elektriklar ko'p. Undan tashqari elektriklikni noldan o'rganish uchun onlayn kurs ochganmiz. Telegramdagi yopiq kanal va guruhimizga qo'shilib, elektriklikni noldan o'rganishingiz mumkin va malakangizni oshirishingiz mumkin. YouTube da chiqmaydigan barcha qiziq videolarimiz Telegramdagi yopiq kanalimizga chiqadi. Relemizni ulaymiz. Agar oldin ishlatilgan bo'lsa, biz yangi smartfonga ulamoqchimiz yoki Wi-Fi parolini almashtirmoqchi bo'lsak ham, bros nastroyka berish kerak bo'ladi. Bu uchun mana bu knopkasini 3-4 soniya ushlab o'tiramizda, keyin qaytib o'chirsak, zavod parametrga qaytadi. Mana bu qo'llanmasida hammasi batafsil tushuntirilgan. To'g'ri inglizchada buni tarjima qilib, bemalol tushunib olsak bo'ladi. Rasmini Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman, bemalol ko'rib tanishishlaringiz mumkin. Xo'p, mana endi buni o'qib chiqdim. Endi bizga smartfonimizga programmasi kerak bo'ladi. O'zi bu ishlaydigan programma Tuya Smart edi, adashmasam. App Store'da bor, iPhone'lar uchun, Android'lar uchun yo'q ekan. Bular uchun mana bu programmani o'rnatishimiz kerak bo'ladi, Smart Life degan. Xo'p, buni hozir planshetimdan nastroyka qilaman deb, bu yoqqa zapisini qo'yaman keyin. Mana bu yerda bo'ladi. Xo'p, bros nastroyka berdik. Mana Smart Life ga kiramiz. Bunga kirib, ro'yxatdan o'tish kerak bo'ladi bu programmaga. Ro'yxatdan o'tib bo'lganimizdan keyin ajmanga chiqardi, bor deb yangi qurilma. Ro'yxatdan o'tib barcha Wi-Fi uchun, mesta palajen uchun, hammasi uchun razrishini berish kerak bo'ladi-da. Plyuschani bosamiz, dabavit ustroystvo, mana bu yerda chiqadi. Wi-Fi li relemiz bosamiz. Так, отменить. Ana bu yerda Wi-Fi kodini ko'rsatibdi. Wi-Fi'mizni kodini terishimiz kerak bo'ladi. Kodini tergandan keyin dalini bosamiz. Endi ulanibdi hozir. Kutamiz. Ulanib bo'ldi. Zavirchit qilamizda bo'ldi. Mana shu qurilmamiz nimasiga kiradi? Kirsak, nechta qurilmamiz bor, hammasini chiqaradi. Bemalol bosib
o'chirib yoqishimiz mumkin masofadan Wi-Fi bilan. Undan tashqari mana bu yerda vaqtlari bor. O'zimizga kerakli vaqtlarni tanlab, timer yo'q, sekundometr nima qo'yishimiz mumkin. Bunisini ishlatib ko'rmayapman. Kimga qiziq bo'lsa, ishlatsa bo'ladi. Undan tashqari sarflangan elektr tokini ham hisoblab boradi. Lekin menga hisoblamadi. Balkim bu ana bu ilovadandir Androiddagi. Ma'lumcha shunday bo'lsa kerak. Endi bunga hech narsa deya olmayman. Lekin shunaqa funksiyasi bor, ko'rib turganimizdek. Undan tashqari yana nimasi bor? Nastroykasi bor. Nastroykasiga qiziq narsasi yo'q. Relemizni boshqa smartfonga ulamoqchi bo'lsak yoki o'chirib tashlamoqchi bo'lsak, bu yerga kiramizda. Так, bosib o'tiramiz. Keyin udalit ustroyevstvani bossak agar o'chirib tashlaydi. Bu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa, bitta akkaunt bilan bir nechta smartfon bilan kirib o'chirib yoqsak bo'ladi. Faqat akkaunt bitta bo'lishi kerak. Ko'rib turganimizdek, relemizni ulash ham, nastroyka qilish ham hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Buni asosiy afzalligi ham shunda. Ishlashi ham sodda, so'zlash ham juda ham sodda. Narxi hozirgi kunda 290 ming so'm. Boshqa shunga o'xshagan kontrollerlarga qaraganda narxi ancha arzon buni. Bu relemizni ham, kontaktorni ham Quvvat do'koniga tashrif buyurib, xarid qilishingiz mumkin. Bu videoda aytmoqchi bo'lganlarim shular edi. Savollar qolgan bo'lsa izohga yozinglar. Undan tashqari aytib o'tganimdek, Telegramda kanal va guruhimiz ham bor.